Mana bir qadrdonimiz aytadilarki, bir kun masjidimizga bir mayitni olib kelishdi peshin mahaliga. Ertaroq olib kelib qolishgan ekan, o'g'li oldimga kirdi. Dadam bo'ladilar bu o'lik mayit, janozaga olib chiqilgan odam. Hojilarga borganlar, umralar qilganlar, xayr saxovatlar ko'p qilganlar. Sizlarni masjidlaringda 5 mahal namoz o'qirdilar. Ko'p menga o'zlari o'qiydigan joyda men shu yerda turib o'qiyman namoz dirdilar deb joyini ko'rsatsa, imom, hoji akamni men tanirdim, yaxshi odam edilar, nima bo'ldi? 2 oy oldin bizni boshimizga katta qarz tushib qoldi. Juda ham katta qarz. Uzib 10 000 dollar qolganda hech ham bir ilojini qilolmay qoldik. U qo'shni, bu qo'shni, u qarindosh, bu qarindosh, hech kimdan topilmay qoldi. Oxiri dadam rahmatlik ko'chamizni boshidagi magazinchi hoji akani oldiga chiqdilar. Hoji aka bilan gaplashsalar, mayli men beraman, Xudo uchun beraman. Befoiz, beevaz beraman. Faqatgina bitta sharti bor-da. Ha, nima sharti? Uyingizni meni nomimga o'tkazib berasiz debdi. Notarius xizmatini to'laysiz, yana qaytarib olayotganingizda ham notarius xizmatini qilsangiz, mendan sizga yordam 10 000 dollar vaqtida bersangiz bo'ldi hoji aka. Xo'p bo'ladi. Uy hujjatlarini olib chiqib notariusda oldi sotdi qilib hoji akani nomiga o'tkazishibdi magazinchini. Xudoning qudrati bilan deyapti o'g'li. 10 kun 15 kun o'tganda uyimizni pul bosib ketdi deydi. Kechasi kunduzi pul kiryapti deydi. Aytilingan joylar, qilingan ishlardan shunaqa pul kirdiki, katta umumiy qarzimizdan 10 barobar katta pul keldi-da deydi. Chunki niyat berishligida deydi. 10 000 dollarni olib ajratib magazinchi hoji akani oldiga vaqtidan oldin chiqib, hoji aka mana rahmat, bizni xijolatchilikdan chiqardingiz, men 10 000 dollarni olib qo'ying desa, nima deyapsiz? Ha, qarzim esa qarz bas. Qarz bas desa nimani tushunadi? Zakoti deb tushunadimi? Endi qarangki, nima bo'ladi hoji aka desa, uyingizni men sotib olganman debdi. Hoji aka, bu uyim Toshkentdagi Parkent nimasida 300 000 dollarlik joy bu. Unaqa 10 000 dollarlik bas, bor xohlagan joyingga bor. Qog'oz gapiradi, men oldi sotdi qilib olganman, bor yo'qoldi haydab yubor. Eshik tagiga chiqib, mol achchig'i, jon achchig'i o'ylanib o'tirib, bola chaqasi bilan, kelin, nevaralar bilan ko'chada qolishligini o'ylab, gurs etib yiqilibdi. Og'zidan oq ko'pik kelib, doktor chaqirib, doktorga olib borsa, insult bo'lib qolibdi.